O'zbekiston paxta to'qimachilik klasterlari uyushmasi tizimida bugungi kunda 142 ta paxta to'qimachilik klasteri faoliyat yuritmoqda. Ular tomonidan 2023 yilda 1 million 20 ming gektar yer maydonlarida 3 million 620 ming tonna paxta xomashyosi yetishtirilib, bu yerdagi o'rtacha hosildorlik 1 gektar maydonga 35.5 sentnerga yetkazildi. Klasterlar tomonidan paxta to'qimachilik sanoati va qishloq xo'jaligi sohasini rivojlantirish yo'nalishida qo'shilgan qiymat zanjirini yaratish bo'yicha 14.1 trillion so'mlik 84 ta loyiha ishga tushirildi. Quyichirchiq tumanida TCT klaster paxta to'qimachilik klasteriga qarashli Tashkent Cotton Textile mas'uliyat cheklangan jamiyati shular jumlasidan. Korxonaning umumiy qiymati 235 million evroga teng. Tarkibida 5 ta fabrikani birlashtirgan ulkan majmua loyihasining birinchi bosqichini ishga tushirish uchun 112 million euro miqdorida investitsiya o'zlashtirilgan bo'lib, bu yerda EP Group fabrikasi bunyod etilgan. Loyihani ishlab chiqishdan 2 yil avval mutaxassislar Xitoy, Vietnam davlatlarida ipkalava ishlab chiqarish texnologiyalarini qo'llash jarayonlarini o'rganib kelishgan. U ishga tushirilishi tufayli 1100 ta yangi ish o'rni yaratilgan. Korxonada mahsulotning paxta holatidan tayyor ipkalava bo'lishgacha jarayonlar amalga oshiriladi. Avvalgi chigitdan ajratilgan paxtalar mana shu omborxonalarga joylashtiriladi. Mutasaddilarning so'zlariga ko'ra, hozir bu yerda mart oyigacha foydalanish mumkin bo'lgan xomashyo mavjud. Keyingi jarayonda paxta yanchiladi, unga ishlov berib, maxsus baklarga to'ldiriladi. Undan so'ng ikki bosqichda ip yig'iriladi. Hozir ko'rib turganingiz ushbu tayyor mahsulotlar Xitoy Xalq Respublikasiga temir yo'l orqali jo'natilar ekan. Yevropa davlatlari esa bunday tayyor mahsulotlarni furalar orqali o'zlariga import qilishadi. Home Textile, ya'ni uy to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan mazkur korxona yiliga 33 ming tonna har xil turdagi kalava ip ishlab chiqarish quvvatiga ega. E'tiborlisi, bu yerda tayyorlanayotgan mahsulotlarning 75 million dollarlik qismi Yevropa davlatlariga eksport qilinishi ko'zda tutilgan. EP Group fabrikasi Germaniya, Turkiya, Shvetsiya, Italiya kabi davlatlardan keltirilgan so'nggi rusumdagi ilg'or texnologik uskuna va dastgohlar bilan jihozlangan. Ular yordamida yuqori sifatli, tashqi bozorda raqobat bardosh kalava iplar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Shu bois xorijda mahsulotimizga bo'lgan talab ortib boryapti. Mahsulotlarning sifati albatta korxonadagi ishchi xodimlarga ham bog'liq. Xususan korxona laborantlari mahsulot sifatiga javobgar shaxslar hisoblanadi. Ipimizni boshida nomeri o'ynashi mumkin yoki boshqa bir nimalari bo'lishi mumkin. O'shani biz darrov bu boshidan boshlangan paytida boramiz, tekshiramiz, texnologimizga aytamiz, ular ish jarayonini to'g'rilab beradi. Shuningdek, Epigru sexida dastak tozalovchisi bo'lib ishlash ham muhim hisoblanadi. Chunki dastaklar qanchalik toza bo'lsa, mahsulot sifati shunchalik yuqori bo'ladi. Men Toshkent shahri, Chinoz tumanidan kelaman. Sharoitlarimiz yaxshi, avtobuslarimiz bor, yo'nalishimizda tekin korxona hisobidan. Tushlik vaqtimiz 1 soat. Tushliklarimiz ham korxona hisobidan bo'linadi. Formalar berishgan. Bugungi kunda energetika masalasi dolzarb bo'lib bormoqda. Muqobil energiya manbalariga o'tish korxonani ham chetlab o'tmagan. Klaster fabrikasida 290 bitta quyosh paneli o'rnatilgan. 350 kilovatlik quyosh batareyalarini hozir o'rnatganmiz, ishlayapti. Lekin kelajakda atrofda hamma joyda quyosh batareyalarini o'rnatib, biz bu yerda taxminan 3000-3500 kilovatlik quyosh batareyalardan foydalanishni mo'ljal qo'yganmiz. Ta'kidlash kerakki, korxonada paxta xomashyosini yanchish va ipigru vaqtida chiqqan changlar maxsus vakuum orqali bir joyga jamlanadi va presslanadi. Natijada ipkalavalarni o'rash uchun konuslarga asos yaratiladi. Bu ham ekologiyaga zarar yetkazmaslik, ham konuslarni sotib olish uchun ortiqcha pul sarflamaslik imkonini beradi. Endi esa korxonaning kelajak rejalariga ham to'xtalib o'tsak, umumiy maydoni 41 gektarni tashkil etadigan klasterda kalava ip yetkazib berish bilan cheklanib qolinmaydi, balki paxta tolasi chuqur qayta ishlanib, tayyor to'qimachilik va tikuvchilik mahsulotlari ishlab chiqarishning barcha zanjiri yaratiladi. Ya'ni yaqin istiqbolda loyihaning ikkinchi bosqichi amalga oshirilib, bo'yash, to'qimachilik, matoni pardozlash va tikuvchilik fabrikalari ishga tushiriladi. Natijada xonadon uchun zarur bo'lgan barcha turdagi to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi.
İkinci etap işe düşkenden ki 4600'den köp işçi olamda işle tamamlanadı. Bunu eğer siz bizim proyektimizi görüyorsunuz, proyektimizde ne fakat bu yani ikinci etapını alıyorlar. Proyektimizde cüda köp kavatlı, cüda odamda yaşaydıgan, maşiyerdeki işçiler yaşaydıgan köp kavatlı konudonlanıyan biz yani rejalaştırgan biz. Şu bilen bir gelikte bohça, maktab, stadyon, sobran şunadigan i osha haligi nimani davolanish uchun osha poliklinikalarni ham bu rejaga kiritganmiz. Shular hammasi osha ikkinchi etap bilan birga baravar ishga tushib quriladi va ishga tushadi. Biz bir korxona misolida paxta to'qimachilik klasterlari uyushmasi tizimida olib borilayotgan islohotlar hamda erishilgan natijalarga to'xtalib o'tdik xolos. Bunday klasterlardan yurtimizda yana 141 ta bor. Demak, klasterlar tomonidan davlat iqtisodiyotiga ulkan foyda olib kelinmoqda.